Таджик читает стихи на узбекском. У меня очень много друзей. Всем ассаламу алейкум. Как раньше пели, jigarlarim bor. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onani ta'rifi-yu mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 90 yoshgacha ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtimizni so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, ona bor dunyodan yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzanding baxtingni albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi ko'rsin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tgani o'zi biladi. Ona bor dunyodan yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tug'ilmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Agar xato bo'lsa, kechiring. Удачи вам, уважаемые узбеки.